Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozmandlar. Lutfulla Moli kanaliga xush kelibsiz. Bugun haftaning payshanba kuni, ya'ni 2025-yil 13 noyabr. Ko'rib turganingizdek, ona bola, bolasi novvos, 3-tug'ish, mahsulot 8 litrga beraman dedilar akamiz. Enasi 3 oylik qochgan, noma'lum dedingiz, qo'l soldirib ko'rinmagan, o'zi qilinmagan. Yangi keldi, 2 kun bo'ldi. 2 kun bo'ldi, hali o'zi qilib ko'rmabdilar, lekin mahsulotiga garantiya. Garantiya 8 litr. 8 litrga garantiya. Bo'yi biri qancha chiqdi? 25 onasiniki. Bo'yi 1,25 chiqdi onasiniki. Uchinchi bolasi. Tishini ham ochib ko'rsating. Tishi 8-chisini yangi chiqargan. Xo'p, buni narxi qancha dedingiz? Narxini 28 deyapti. 28 emas, yaqin qilib 25 million kam bording, bo'ldi. Qisqa va lo'nda qilamiz. Ha, bo'ldi, ketdi. Ana ketdi. Manzil Namangan viloyati Chust tumanida, telefon raqamlari 88 kodi bilan 680 81 11 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin.